Mamlakatimizda yangi sharoitlarda bo'lib o'tadigan saylovlarga qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda. Tabiiyki, bu jarayonda Markaziy saylov komissiyasi zimmasida mas'uliyatli vazifalar turibdi. Xalqaro matbuot markazida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari va mahalliy kengashlar deputatlari saylovini o'tkazish bo'yicha asosiy tadbirlar dasturidagi masalalar komissiya yig'ilishi kun tartibidan o'rin oldi. O'tkazilgan majlisda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatligiga nomzodlarning saylovoldi tashviqotini olib borish tartibi to'g'risidagi, siyosiy partiyalar va fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlarining kuzatuvchilari to'g'risidagi hamda saylov kampaniyasi davrida ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomlarni tasdiqlash kabi masalalar o'rin oldi. Aytish joiz, saylovoldi tashviqoti deputatlikka nomzodlar tegishincha O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlariga saylov o'tkazuvchi viloyat, tuman va shahar saylov komissiyalari tomonidan nomzodlarni ro'yxatga olish uchun belgilangan oxirgi kunning ertasidan e'tiboran boshlanadi va ovoz berish boshlanishidan bir kun oldin to'xtatiladi. Shuningdek, majlisda siyosiy partiyalar va fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlarining kuzatuvchilari to'g'risidagi nizom ham ko'rib chiqildi. Nizomga asosan endi faqatgina partiyalardan emas kuzatuvchilar, balki fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish idoralaridan ham kuzatuvchilar qo'yish belgilandi. Bu kuzatuvchilarni nizomda qanday tartibda murojaat qilishligi, ularga nisbatan qanday hujjatlar to'ldirilishligi, bunda mahalla fuqarolar yig'ini raisi, o'rinbosarlari, mas'ul kotiblari va uni a'zolaridan iborat tarkibda kuzatuvchilar viloyat miqyosida, tuman miqyosida hamda respublika miqyosida kuzatuvchilar tashkil qilishligi belgilab berildi. Majlisda shuningdek, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlariga saylov o'tkazuvchi saylov komissiyalarini tuzish natijalari ham ko'rib chiqildi. Tashkil etilgan saylov komissiyalarining tarkibida 2365 nafar a'zo bo'lib, ulardan qariyb 70% avvalgi saylovlarda ishtirok etgan a'zolar hisoblanadi. Tashkil etilgan saylov komissiyalarida shuningdek saylov jarayonini boshqarish axborot tizimidan samarali foydalanish uchun 344 nafar axborot kommunikatsiya texnologiyalari bo'yicha mutaxassislar ham komissiya a'zoligiga kiritilgan. Komissiya a'zolari tarkiblarini o'rganadigan bo'lsak, bir qator tuman, shahar saylov komissiyalarida ayollar komissiya raisi etib saylanganligi ham bu o'ziga xos mana shu saylov jarayonida ayollarni saylovda ishtirokiga berilayotgan e'tibor deyishimiz mumkin. Komissiya a'zolari saylov kampaniyasi davrida ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartibi masalasini ham ko'rib chiqishdi. Unga ko'ra, ommaviy axborot vositalari vakillari saylov kampaniyasi boshlanganligi rasman e'lon qilingan kundan boshlab saylovga kamida 15 kun qolgunga qadar Markaziy saylov komissiyasi viloyat, tuman va shahar saylov komissiyalariga ularni akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risida murojaat qilishlari mumkin.